ketgan edi ayting. Xo'p, hujjat so'rashing, sababini ayting menga. Ha, tekshiradi hujjat. Yo, shunchaki tekshirishmi yoki hujjatim yo'q deyapsiz? Post bu yerda. Xo'p, post. Hujjatim yo'q deyapsiz. O'shanchi hujjatingiz bor yo'qligini ko'raylik. Bormi hujjat? Xo'p, dokument proverkami? Dokument proverkami? Yo, bir aligami? Qonunbuzarlikmi? Qonunbuzarlik aytmadimi? Yo'q. Qonun buzmagan, hujjatlar tani, hujjatlar. Shunchaki hujjat ko'rasiz. Ha, bo'ldi. Ha, shunchaki hujjat ko'rishlar kerak. Hujjat ko'rmaydi. Ha, men hujjatimni ko'rsataman, lekin dokument proverka deyapsiz. Shuning uchun ko'rsatyapman. Ha, hujjatimni tekshirmoqchi ekansizlar, lekin men hech qanday qonunbuzarlik qilganim yo'q, to'g'rimi? Ha. Rahmat, qonunni ishlayapsizlar ekan. Gap yo'q. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Mana. Buni oching endi eshikni. Yo'q, endi shart emas, ochish ham qo'yavering. Buni oching endi eshikni. Yo'q, endi shart emas, ochish ham qo'yavering. İşte mashina texnik holatini ko'radi. Yo, mashinani tekshiradi. Yo'q. Ha? Gapirmadimi? O'tganman. Hozir men so'rovini ko'ra olay. Eskisi ham boribdi. Rushnoy tortib o'tiribdi o'zi. Mana xolosda o'tirib. Tushingda u yerga. Yo'q, endi men tushmaslikka huquqim bor-ku, to'g'rimi? Tushmaslikka huquqingiz bormi? Ha. Signalni bosing ham. Ishni oching. Ey, eshitdi, ochmaslikka huquqim bor-ku. Oynay, tushiring hayli, ochmang. Oynay, tushiring. Tormozni tarmozda bilan oyog'ingizni oling ham. Mana, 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 mana. Mana surib ko'ring. Yo'q, u dasmotrga kiradi-da. Ko'rsatmaslikka huquqim bor, dasmotrga kiradi. Sizni ko'rishga huquqingiz yo'q-ku? Dasmotrga kiradi-ku. Dasmotr qilishga kiradi, to'g'rimi? Dasmotr qilishga huquqingiz yo'q-ku hozir. Yo'q, orqani ham ochmaslikka huquqim bor. Dasmotr-ku. Timto qilishga. Orqasi mana sidina turibdi orqasida, hech qanaqa bir narsa yo'q bu yerda. Yukli yukxonasi yo'q. Ha, kichikda aylantirib ko'rishlari mumkin. Asmotr qilish, asmotr qilishga huquqingiz bor, lekin dasmotr qilishga huquqingiz yo'q. Yo, men tushmaslikka huquqim bor. Men guvohnomalarni ko'rsating, hamma narsani ko'rsating, ketamiz. Yo, sizlar dasmotr qilishga huquqlaring yo'q, qog'ozlaring yo'q. Qani qog'oz nari? Komandir, dasmotr qilishga huquqlaring yo'qda, qo'yinglar meni. Vaqtimni olyapsizlar-da, boshliq. Bor uchun aytamiz, o'shani uchun. Mana shu kinolik mana kichigi bor, kichigi bilan kelib turibdi. Va dokument proverka dedingiz, berdim. Mashina aytgan tekshirishga haqimiz bor-da.
Ve dasmotor ko'p. Ve postlar olib tashlangani prezidentimiz olib tashlagan hamma postlar. Qanaqa post? Shu prezident. Bemalol. Gel top koş demez. Lan. Mah, tamam. Şip. Çok çıkan şikayetlerden kursatı. Ya hafta hiç kaynaşı fikrimi ediyor boske. Bunlar dağlı yok narsa da doğru mu? Ne kadar dağlı yok narsa? Sizde hafta şikayetler var mı? Bolsa kursatı mı? Var mı? Varlık ya var. Lekin kursatı. Siz hukukunuz yok. Doğru mu? Hafta şikayetler şükür. Kim kuradı onu? Kim kuradı onu? Onu kim kuradı? Kim de kursatı? Bunu yeminle silah kağızlarının buluş gerek. Buyruğu buluş gerek. Ya buyruğu buluş gerek. Ya buyruğu buluş gerek. Hem mahzunu mahzunu kursatı. Dipse kasem tuttu. Maşinanı tekşiradı. Bana bunu kursatın burada. Yok burada yok. Ve apteçke var mı? Yani kuruş şartmaz. Kuruş bana kuruş. Kuruş şartmaz. Ne ben? Çıkartmıyorum. Ben özümde sağlığım için kere. Apteçke akneş etti. Kendir kuruş için abirmeyim anı mı? Testi bir yardım. Testi bir yardım kursat için kere gözün. Ben apteçke bana. Mana aptechka. Va bu kursdan joyda o'sha tura kamerani. Mana. Mana jilet. Oching. Mana yo'l belgi. Oching, olib qo'ymaydi buni. Shunchalik bilgan, mana ochib ko'rsatdi. Mana bo'ldi. Aptechkan bor, mana ko'rsatdim. Zaruriy ashyolar bor. Bu rasmiylashtirar. Aptechkaning yo'qligi uchun. Meni nohaqdan mana hozir nohaqdan yo'q joydan ayib qidirib mana yozishyapti. Pravomga hamma narsamni qilaversam bo'ldi, men ketaveraman. Ketdik. Sotda gaplashib olaman, kerak emas. Hamma narsamni olib qolinglar. Hech qanaqa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishga huquqlaring yo'q-ku. Ha bo'ldi. Mana mashina qilib zo'ravonlik qilib olib ketishadi bular. Yo'l patrul xizmatlari shunaqa ishlashyapti. Nega men hozir dasmotor qullaringni tushunolmadim. Dasmotor qulishga esa huquqlaring yo'q, naryad haligi bo'lish kerak-ku. Tepadan buyruq bo'lishi kerak. Buyruq bo'lishi mana kim bilan? Kim bilan?